Aka, flesh berasiz, Gorilla berasiz, chips berasiz, keyin grenki berasiz. Necha pul bo'ldi? Mana shundan necha olaverasiz? Qara, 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 mana o'yna, o'yna, o'yna. Давай, давай, давай. Ot, ot, ot. Ketdi, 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 ketdi. Ovqatingni yemaysanmi muhriddin? Ha, yo'q, keyin yeyman, keyin yeyman. Foydasi yo'q. Давай, давай, yutishimiz kerak, bolalar, давай. Ot, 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 ot. E, otmaysanmi? Bo'ldi, ukaxon, keldik. Necha pul bo'ldi, aka? Mana. Rahmat. To'xta, o'zi qayerda ishlaysan? Ishlamayman. Bo'lmasam pulni qayerdan olasan? Qayerda olardim? Uydagilarimni olaman-da. Hayotingni telefonsiz tasavvur qila olasanmi? Ota onangsizchi? Ertaga 50-60 ga kirganingdan keyin ham telefoning oldingda bo'ladi, lekin ota onang oldingda bo'lmaydi. Ertaga afsuslanasan, telefonga vaqting bor doim, ota onani baylab bermagan. Yop eshikni.